Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Xushxabar tarqating. Uzoq kutilgan voqea O'zbekistonda xorijiy avtomobillarning bojxona rasmiylashtiruvi rastamoshka 50% ga qisqarishi mumkin. UzAuto Motors'ni nazorat qiluvchi UzAuto sanoat hukumatga xorijiy avtomobillar uchun bojxona to'lovlarini keskin 50% gacha kamaytirishni taklif qildi. Eslatib o'tamiz, UzAuto kompaniyasi mijozlarga Spark, Nexia 3, Cobalt, Gentra avtomobillarini yetkazib berishda katta muammolarga duch kelmoqda.